بسم الله الرحمن الرحيم. hozirgi kundagi jelatin moddalari qo'shilayotgan narsalarni iste'mol qilsa bo'ladimi yo'qmi degan savol bo'lyapti. Bu jelatin moddasi nima desak, masalan marmelad desak ham bo'ladi buni, bir istilohda aytsak. Mana shu jelatin moddasiki hayvonlarning suyaklari va ularning terilaridan olinadigan modda. Suyak terilarini uzoq vaqtda bir qaynatish orqali ulardan mana shunaqangi bir shilimshiq modda olinadi. Va bu modda nimalarga ishlatilinadi desak, hozirgi kundagi aksar moddalarda shu ishlatilinadi. Masalan, dorilarda, kapsulalarda, ustidagi shu erib ketadigan qatlamida mana shu narsalar ishlatilinadi. Yoki ayollar jinsiy a'zolariga qo'yadigan dorilarida, mana shu narsalarda ham o'sha kapsulalar shaklidagi dorilarda o'sha narsalar ishlatilinadi. Yoki orqa teshikka qo'yiladigan, tiqiladigan dorilarda mana shu narsalarda ham ustidagi shu silofandek qatlamiga jelatin moddasi qo'shiladi. Hattoki aksar shirinliklarda, shokoladlarda, shunga o'xshagan narsalarda ham jelatin moddasi qo'shiladi. Va hattoki yasama sutlarda va hattoki yasama pishloqlarda, sariyog'larda hammasi jelatin moddasi qo'shiladi deyarli. Yoki hattoki pomadalar, ayollarda suradigan kremlari, aksar narsalar, malhamlar ularda aksarida shu jelatin moddasi qo'llaniladi. Endi mana shundan ixtilof chiqyaptiki, bu jelatin moddasi modomiki hayvonning suyagidan olinayotgan bo'lsa, hayvonning terisidan olinayotgan bo'lsa va gohida yana qarasak, kufr davlatlaridan keladigan bu jelatin moddalarida aksarida o'zi yozib ham qo'yadi, aynan to'ng'iz zig'ushdi terisi, to'ng'iz suyagi ham o'shandan olingan bo'lishiga yozib ham qo'yilgan bo'ladi. Va bu narsada keyin ular hayvonni albatta shariy uslubda so'ymaydi. Va bu bilan ular tirik hayvonni suyagimi, o'lik hayvonni suyagimi ajratib o'tirmaydi. To'ng'izni suyagimi, itni suyagimi, harom bo'lgan molni suyagimi, nima bo'lsa ham hammasini aralashib mana shu bitta qilib ularda hammasini qozonga solib shulardan bir xil qilib hammasidan aralashtirib oxiri jelatin degan moddani oladi. Ana endi savol ana shunda bo'lyapti. Agar jelatin moddasini shar'iy halol bo'lgan hayvonlardan olinadigan bo'lsa unda muammo yo'q. Agar bu jelatin moddasini shar'iy so'yiladigan hayvonlardan olingan bo'lsa bunda ham muammo yo'q. Va yana agar bu jelatin moddasi aksar xalq musulmon bo'lgan yurtlarda o'zlari ishlab chiqarishayotgan bo'lsa ham bunda muammo yo'q. Zohidan musulmonlarni so'ygan hayvonlari halol deb olinib yeyilaveradi. Bunda takalluf shart emas. Takalluf degani ya'ni uni izlash, uni tagiga yetaman deyish shart emas. Aksar xalq musulmon bo'lgan mamlakatlarda agar shu jelatin moddasi ishlab chiqarilib o'sha ko'p narsalarga qo'shiladigan bo'lsa unda mana buni tagiga yetishlik shart emas. Masalan, Misrda jelatinni ishlab chiqarishlik bor. Malayziya, Pokiston shunga o'xshagan davlatlarda jelatin ishlab chiqarish o'zining davlat ichidan ishlab chiqarish bor. Ya'ni bularda endi xalqini qarab, xalq bunday qaraganda musulmon deb aksarini, ya'ni o'sha e'tibordan ularni bir so'ygan hayvonlarni ham halol deb, o'sha e'tibordan ularni ishlab chiqarayotgan bu jelatinlarini ham va ular shu qo'shayotgan moddalarini, qo'shayotgan narsalarni ham yesa bunda muammo yo'q. Chunki bu birinchidan hali aniq hayvon go'shti emas. Ikkinchidan ular xalqni ummatdan olganda, nima bo'lganda ham musulmon deb o'sha e'tibordan ular so'ygan va ular ishlab chiqarayotgan ma'lum moddalar iste'mol qilinaveradi. Endi muammo shundaki, agar bu dori-darmonlar yoki boshqa shunga o'xshagan shirinliklar kufr davlatlaridan kelayotgan bo'lsa, kufr davlatlaridan keladigan bo'lsa, mana bunda bu narsalarning hukmi nima bo'ladi? Yuqorida aytganimizdek, ular uni ajratib o'tirmaydi. Bunda ba'zilar ijozat bergan. Kufr davlatlaridan keladigan bo'lsa ham jelatin moddasi bo'lgan narsalarni iste'mol qilishlikka va dorilarni iste'mol qilishlikka ijozat bergan. Ularning dalili istihola masalasi. Istihola deganligi arab tilida bir narsa o'zining moddasidan o'zgarib ketishligi degani. Bir narsa o'zining moddasidan o'zgarib ketishligi. Shu darajadagi mutlaqo uni haqiqati qolmaydi. Mutlaqo uni haqiqati qolmay ketadi.
Uni yani mutlaqo ta'siri qolmay ketadi. Bunga fuqarolar o'tmishda tuz koniga masalan bir eshik tushib ketsa deyishadi. Keyin o'sha tuzni o'sha tuz o'sha eshikni yib yuboradi. Ya'ni eshik hali tuz ichida chirib yo'qolib ketadi. Endi u eshikdan asar ham qolmay ketadi. Mana shu paytda o'sha tuz halolmi yo'qmi deganda fuqarolar ba'zilari shuni halol degan. Buni istihola masalasi deyiladi. Ya'ni bu narsaning moddasi o'zgarib ketishligi degan. Aslida bu masalada ham ixtilof bor. Kim halol degan, kim harom degan, unda ham aslida ixtilof bor. Lekin endi mayli aytaylik, shu istihola masalasi shariatda bor deb. Chunki borligiga dalil, buni misollari bor shariatda, masalan. Bir daraxtning tagiga axlat to'kiladi. U axlat odamni axlatimi, molda axlatimi, nimaning axlati bo'lsa ham. Haligi daraxt keyin o'zi katta bo'lib meva soladi. Hattoki shu meva solgan holatda ham qarasak, o'sha daraxt tagida axlat to'kilib yotgan bo'lsa, hech kim shunda mana shu daraxtdagi mevani harom demagan. Nimaga desa, bu mana tagidagi axlatdan oziq qolyapti bu. Bu harom demagan hech kim. Nimaga desak, chunki bu meva hozir meva bo'lib turgan paytda o'sha axlatdan oziq qolayotgan bo'lsa ham biz uni yeganimizda u axlat ta'mi ham kelgani yo'q, axlat hidi ham kelgani yo'q, axlat rangi ham chiqqani yo'q mutlaqo. Mana bu uch narsa aslida bir narsada asosiy sifatlar deyiladi. Ta'mi kelishi, hidi kelishi va o'shaning rangi turishligi. Ammo odamiki biz yetgan mevamizni qarasak, o'sha axlat hidi ham, rangi ham, ta'mi ham yo'q bo'lsa, bu demak axlat emas, meva bu. Bu meva, shuning uchun hech kim uni harom demagan, agarcha tagida axlat to'kilgan bo'lsa ham. Mana shu masalaga qiyoslab, ba'zilar hozirgi kunda mana shu jelatinni halol degan. Ba'zilar bu jelatinni halol degan. Hop, lekin bu yerda bir muhim nuqta bor. Muammo shundaki, bir narsani inson o'zicha o'zgartirishligi boshqa, uni tabiiy o'zgarib ketishligi boshqa. Muammo shunda. Hozir u eshik tuskoniga chiqib chirib ketsa yotib o'sha yerda o'lib, bu tabiiy jarayon bo'lyapti. Yoki bir mevaning tagiga axlat to'kilganda o'sha meva o'shandan ulg'aysa ham tabiiy jarayon bo'lyapti. Ya'ni Alloh taolo shu sabab qilib qo'ygan moddalar bir-biriga qorishib yo'qolib ketyapti. Endi inson o'zi kelib bir narsani qilishligida ana shunda muammo bor. Bir narsani kayfiyatini o'zgartirib boshqa narsa yasayapti inson. Ana shunda muammo bor. Bu halol bo'lib qoladimi yo'qmi deganda, bu istihoraga qiyoslanmaydi. Bu yuqoridagi masalaga qiyoslanilmaydi. Nima uchun desa, chunki masalan, shariatda ittifoq bor. Bir inson xamirni olib, xamir deganligi, ya'ni oldin xamir xurmoni sharbatidan yoki uzumni sharbatidan, nima yo'qsa shunga o'xshagan narsalarni sharbatdan yasalgan. Ya'ni mast qiluvchi ichimlik. Xamirni olib, bir inson uyida asrab o'tirib, o'shani men sirka qilaman desa. Sirka qilaman desa, sirka ya'ni o'shani achitgandan keyin yana bir muddat o'tsa sirkaga aylanadi. Sirka qilaman deganda ruxsat berilmagan. Shuning uchun ham xamir harom qilingan paytda Rasululloh buyurganlar, sahobalar olib chiqib xamirlarni to'kib yuborgan. Bochka-bochka qilib. Agar inson o'zicha kelib olib, bir harom narsani o'zicha o'zgartirib, halollab olishligi mumkin bo'lganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunda sahobalarga aytgan bo'lardilar, shuncha bochka-bochka xamirlarni isrof qilmanglarda, sirkaga aylantirib olinglar degan bo'lardi. Bir narsalar qo'shadi, sirkaga aylanadi. Ana endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa demaganlar. Aksincha uni hammasini to'kib yuborishlikka buyurganlar. Madina ko'chalari to'lib xamir oqqan. Ana bu narsa bildiryaptiki, demak, inson o'zicha bir narsani halollashligi boshqa, Alloh taolo o'zining qudrat bilan tabiatda o'shani halol qilishligi boshqa. Ana unda uni bunga qiyoslanilmaydi. Chunki bu odamlarga yomonlik eshigini ochib beradi. Ya'ni masalan, agar hozir endi o'zgarib ketar ekan deb bir narsani halollab bersak, hamma to'g'iz go'sht ko'tarib yuribdi. To'g'iz boqyapti. Nima qilasiz to'g'iz boqib desa, men yemayman deyapti. Nima qilasan desa, shu jelatin zavodga topshiraman deydi. Shunaqa qilgan gap kelib chiqib qoladi.
ya'ni haromga vositalar ochilib qoladi. Yoki masalan bir odam eshaklarni olib borib topshiradi. Ya'ni odamlar hech kim qo'lda mavjud turgan bir narsani tashlab yuborgisi kelmaydi. Eshakmi u, to'ng'izmi u? Hamma birdan olib borib o'shani jelatin zavodiga yoki masalan kalbasa zavodiga topshirishadi bizda. Modomiki insonlar demak o'sha narsani olib iste'mol qilyaptimi halol deb o'sha narsani ishini rivojlantirish bo'ladi bu. O'sha narsani ishini rivojlantirish bo'lib qoladi. Mana shuning uchun bu narsani halol deb bo'lmaydi. Agar kufr yurtidan keladigan jelatinlar bo'lsa, u to'ng'iz go'shti bo'lsin, to'ng'iz go'shti bo'lmasin, kufr yurtidan kelyaptimi, kofir mamlakatlardan kelyaptimi, bir dorini o'qisak, tarkibida jelatin bor deb qo'ygan bo'lsa, bir shirinlikni o'qisak, kufr mamlakatlardan kelayotgan tarkibida jelatin bor deb qo'ygan bo'lsa, yoki bir ichimlikni o'qisak, tarkibida jelatin bor deb qo'ygan bo'lsa, mana shu narsani iste'mol qilib bo'lmaydi. Bu narsani iste'mol qilib bo'lmaydi. Endi chunki yana yuqoridagilarga raddiya bildirishgan, bu yerda istihola bo'lib ketyapti, o'zgarib ketyapti moddaning kayfiyati deganlarga, hozirgi zamondagi bu kimyo ilmi bilan ham buni isbotlangan. Ya'ni o'sha narsani tekshirilganda, masalan aytaylik bir dorini shu kapsulasida olib o'shani tekshirishganda, bu kapsulani ichida o'zgarib ketdi degani bilan tekshirishganda haqiqiy to'ng'izdi kimyoviy moddalari, haqiqiy eshakdi kimyoviy moddalari, har xil hayvonlarda kimyoviy moddalari topilgan, kimyoviy moddalar. Demak bu bildiryaptiki, bu aralash bo'lib yotibdi xolos, istihola bo'lib ketmagan. Bu aralash bo'lib yotibdi xolos, istihola bo'lib ketmagan. Endi kimdir aytishi mumkin bu yerda, va bu quvvatlik ham bu gap. Ya'ni halol deuvchilar aytishi mumkinki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga bir narsalarda halol haromligini kimyoviy tarkibini aniqlab, uni ishlatishlikda shunga qarab bog'lab qo'ymagan. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Nahnu ummatun ummiyya, la naktub va la naqra." Rasul aytganlarki, biz avom ummatmiz. Avom ummatmiz deganligi shar'iy masalalarda avom ummatmiz. Qanday desa, shar'iy masalalarda yozib chizib o'tirmaymiz. Ya'ni mana shunga o'xshagan masalalarda kimyoviy tarkibini o'lchab, nimalar bor ekan, nima moddalar bor ekan deb uni halolligini, haromligini bilish uchun o'shanga bog'lab o'tirmaymiz. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelib ichimliklar haqida so'rashganda, bizda har xil ichimliklar bor deb bir guruh sahobalar kelib so'raganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga hech kimyoviy tarkibini yoki boshqa narsasini tekshirib o'tirishga buyurmaganlar. Ayuskir deganlar. Shu ichimliklaring mas qiladimi yo'qmi degan, yo'q mas qilmaydi desa, ichaveringlar unda deganlar. Ya'ni ehtimol u mas qilishi bordir masalan 1% tarkibida. Uni masalan mikroskopga solib kimyoviy moddasini tekshirsak, ichida masalan 1% uni shu mas qiluvchi moddasi bordir masalan. Lekin u qiziq emas bizga. Modomiki ichdik mas bo'lmaydimi, tamom. U harom emas. Mana shu jihatdan qarasak, kimdir aytishi mumkin, bu halol deb, quvvatli gap. Lekin biz yuqorida aytdik, buni hozir haromligi faqat o'shani ichida o'sha narsa modda saqlanib qolgan, saqlanib qolmaganligida emas gap. Gap shundaki, bu halol deb o'shani iste'mol qilish o'sha narsalarda ishiga rivoj beradi. Ya'ni demak, ular eshakning go'shtimi, to'ng'izning go'shtimi olib solaveradi o'shani. Eshakning suyagimi, to'ng'izning suyagimi olib solaveradi o'shani ichiga. Bunda insonlar shuni iste'mol qilaverishligi Alloh taolo ruxsat bermagan harom narsani ishini rivojiga sababchi bo'lib qolish bo'ladi. Keyin bu narsa agar modamiki o'shani ichida haqiqatdan qo'shilganligi isbotlanadigan bo'lsa, o'z shifo bo'lmaydi ham, dori bo'lsa masalan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "Innalloh lam yaj'al shifa ummati fil harom." Rasululloh aytganlarki, Alloh ummatimni shifosini harom narsaga qilmagan. Harom narsada shifo yo'q deganlar. Shuning uchun aslida u haqiqatda kufr yurtdan kelayotgan ichida jelatin bo'lsa, u shifo bo'lmaydi ham u narsa. Endi mana shu e'tiborlardan xulosa shuki, agar islomiy bir xalq bo'lgan o'lkalarda ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, bu jelatin moddalari nimaga solinishidan qat'iy nazar zohirdan bu halol deyiladi. Agar bu jelatin kufr o'lkalaridan kelayotgan bo'lsa, bu harom deyiladi. Yuqorida aytganimizdek, istihola bo'lmaydi bunda. Birinchidan. Xo'p, ikkinchidan bu yerda yuqoridagi aytgan masalalar bor, ya'ni buni harom narsaga qiymat berish bo'lib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shunga o'xshagan narsa so'ralgan. Rasulullohdan sahobalar so'rashgan,
o'lik hayvonni terilarini, yog'larini olib, o'lik hayvonni shahmul mayta deyishgan. Shun kemalarni moylasak shu bilan bo'ladimi deyishgan. Oldingi zamonda kemalar taxtadan qilinganligi uchun dengizda yurganda chirmasligi uchun tayiga moy surib qo'yishgan. Ana shuni kemani tayiga suriladigan moyni o'sha o'lik hayvonlarni yog'laridan olib sursak bo'ladimi deyishgan. Yoki o'sha o'lik hayvonlarni yog'ini olib chiroq qilsak, masalan, oldin chiroq yoqishgan. Mana bu yerda hech kim yiylik demayapti buni hali. Hech kim buni yiylik degani yo'q. Kemaga suraylik deyapti. Rasulullohdan shuni hukmini so'rashganda sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ruxsat bermagan dedi. Balki aytganlarki, la'anallohul yahud. Alloh yahudlarni la'natlasin. Alloh ularga hayvonlarning yog'ini harom qilsa, eritib sotdilar-da, pulini yedilar degan. Ana bu xuddi shu hozirgi zamondagi da'vo bo'lib qoladi. Ya'ni to'ng'iz harom desa, yahudlar nima qilgan? Yoki masalan bir hayvonning yog'i harom desa, nima qilgan? Yog'ni eritib sotgan. Xuddiki mana istihola deb hozirgi kundagidek. Bu o'zgardi mana. Yog' emas hozir bu endi. Yog' deganda Qur'onda yoki ularda Tavrotda nima nazarda tutgan deyshgan shahm, ya'ni haligi go'shtga yopishib turgan yog'. O'shani nazarda tutilganda, ular endi o'shani eritganda o'zlaricha bu endi go'shtga yopishib turgan yog' emas, suvga o'xshagan yog' bo'lib qoldi bu deb harigini sotib pulini yeyishgan. Ana shunday qilib haromni ishini rivojlanishligiga sababchi bo'lganliklari uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni hozir la'natlaganlar. Alloh ularni la'natlasin, shunday qildi ular deganlar. Bu bilan sahobalarga ishora qilib qo'yganlarki, yuqoridagi masalaga inson o'zicha bir narsani halollamaydi, o'zgarib ketdi, u bo'ldi, bu bo'ldi deb. Hattoki yemasa ham. Kimdir aytishi mumkin-da, hozir yemaymiz uni, masalan, faqat biz uni masalan badanga suradigan krem qilamiz yoki boshqa deb. Rasululloh kemaga suraydigan yog' qilishga ruxsat bermayaptilar. O'likni yog'idan olingan yog'lardi. Demak, ana bu yerda istihola bo'lyapti deb, uni tarkibi o'zgartirib, o'zgarib ketyapti deb, inson o'zicha o'zgartirib yuborishligi uni halol qilmaydi mana. Uni halol qilmaydi. Shuning uchun kufr yurtdan keladigan moddalar dori-darmon bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, nima bo'lsa qat'iy nazar, agar haqiqatdan tarkibida jelatin, hayvondan olingan jelatin borligi isbotlansa, o'sha narsani yeyilmaydi va hech qanaqa yo'l bilan iste'mol qilinmaydi ham. Hayvondan olingan jelatin deyapmiz, chunki ba'zi davlatlarda bu o'simlikdan ham olinadi bu jelatin. Masalan, semichka yog'idan olinadi, shunga o'xshagan narsalardan olinadi jelatin. Agar bunga o'xshagan narsalar bor haqiqatda. Lekin aksar holatda bu o'simlikdan emas, insonlarga eng kerak emas bo'lgan narsa chiqindi, axlat hayvonlarda suyagi, terisi shunga o'xshagan narsalardan olinadi. Agar endi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, nimadaki o'sha narsani inson ko'rsa, bilsa, o'shani iste'mol qilmaydi va o'sha narsani rivoj topishiga hissa qo'shmaydi. Hozirgi kundagi shu balo butun musulmonlarda hammasiga ana shu hayot qiyinlashib ketganligining sababi, kimdir aytishi mumkin, bunda hayotni qiyinlashtirib yuborasan deb. Hayotni qiyinlashtirib yuborgan aslida ana shu tijoratchilar. Ya'ni hamma narsani kufr yurtdan ko'tarib kelib sotaveradi. O'ylab ko'rmaydi, nima bu, nimadan chiqyapti bu, nimadan ishlanyapti deb. Ishi rivojlansa bo'ldi uni. Pachka-pachkalab olib kelib sotaveradi. O'ylab ko'rmaydi uni ichida nima bor. U musulmonlarga olib kelyapti. Musulmonlar farzandcha haromni yeb katta bo'lyapti deb. U narsani o'ylab ko'rmaydi. O'zini foydasi bo'lsa bo'ldi uni. Ana shunda hamma balo. Ya'ni bu yerda biz ishni qiyinlashtirganimiz yo'q. Bu yerda kelib, ya'ni bu to'g'risida hukm berayotgan insonlarga sen ishni qiyinlashtiribsan deyilmaydi. Ana shuni orqasidan haromdan pul topib yiyotgan tijoratchi, shunga o'xshagan insonlarga aytiladi bu gap. Odamlarga ishini qiyinlashtirding deb. Odamlar ishini qiyinlashtirsa, unga shariat aybdor bo'lmaydi. Shariat yengillashtirib beravermas kerak har narsani. Shunaqa bo'lib shariat yo'qolib ketadi. Odamlarga qiyin bo'ladi, hamma narsani ruxsatini berib yuboraversa. Shuning uchun inson modamiki takror aytyapmiz. Haqiqiy bilsa, bir narsani tarkibida jelatin borligini yemaydi, o'shani iste'mol qilmaydi dorini ham. Endi inson bunda zohirda olishga berilgan. Bir narsani qarasak, ustida jelatin yo'q deb o'sha yozib qo'ygan bo'lsa, yoki tarkibiga qarasak, jelatin degan narsa turmagan bo'lsa, biz olib iste'mol qilib ketaveramiz, kufr yurtdan kelgan bo'lsa ham. Chunki biz zohirda olishga buyurganmiz. Nimadaki ustiga jelatin bor deb yozilgan bo'lsa, o'shani olib iste'mol qilinmaydi. Kimdir aytishi mumkin, kofirni gapiga qanday ishonamiz deb. To'g'ri, kofirni gapiga ishonilmaydi. Lekin bu yerda ularni o'sha sertifikatdan o'tishligida tarkibi yolg'on bo'lsa, ustiga yozib qo'ygan qog'ozdagi tarkibidan o'tkazmaydi aslida.
Shuning uchun ular yozadi o'shani ustiga, hamma ichidagi bor moddani. Jelatini bormi, boshqasi bormi, hammasini yozadi ustiga uni. Modomiki demak ustida mana shu yozilgan bo'lsa olib ishlatilmaydi. Modomiki ustida yozilmagan bo'lsa, olib o'sha narsani ishlatsa bo'laveradi. U dori-darmonmi yoki boshqa narsami, bunda farqi yo'q inshaalloh. Bunda xulosa shu, demak o'sha jelatin bor moddalarda iste'mol qilinmaydi va dori-darmonlardan foydalanilmaydi. Agar inson o'sha narsada borligini bilsa, lekin borligini bilmasa, uni tagini kavlashtirishligi uning zimmasida vojib emas, chunki al-aslu fil ashyo at-tahora. Biz ana shu aslga binoan olib iste'mol qilaveramiz. Narsalarda asli tozaligi deb. Shuning uchun ham yuqorida biz aytdik, kofir yurtdan kelgan bo'lsa ham ma'lumki ustida yozilmaganmi jilatin bor deb aslga qaytamiz biz. Kofirning gapiga kelib ishonganimiz yo'q. Aslga qaytamiz. Al-aslu fil ashyo at-tahora, narsalarda asli tozaligi deb bizga o'sha narsaga shubha kirmaguncha halol deb iste'mol qilaveramiz. Modomiki narsa o'zi halol bo'lib, halol narsa bo'lgandan keyin. Bunga dalil masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mushriklarni, kofirlarni va diyorlarni fath qilganlarida ularni idish tavoqlarini ishlatib o'rganlar. Hech bir sahobiga Rasululloh buyurgan naql qilinmadiki, ularni idish tavoqlarini yuvib ishlatinglar degan gap. Ular masalan ehtimol xamir ichgan bo'lishi mumkin, ehtimol harom narsa yegan bo'lishi mumkin idish tavoqda. Lekin modomiki asli tozaligimi bunday qaraganimizda ustida harom narsa turgan yo'qmi? Shuning uchun aslida aslida olib iste'mol qilaverganlar. Yoki yahudiydan Rasulullohga taom kelgan paytda ham yahudiy ayol Rasulullohga taom pishirib kelganini yeganlar. Ahli kitobda go'sh halol deb. Ehtimol u yahudiya u harom hayvondan pishirgandi u qozonida. Ehtimol harom ichimlik pishirgandi u qozonida. Uni surishtirib o'tirmaganlar. Modomiki qimli qaraganda o'sha haromlik alomatlari yo'qmi? Tamom. Halol bo'ladi deganlar. Bunda ham xuddi shunday bo'ladi. Bunda bir narsaga qarasak, uchta jelatin degan narsa yozilmaganmi? Iste'mol qilaveramiz, asli tozaligi deb. Yozilganmi? Shubha kiritib tashlaymiz uni. Xulosa, ana shu bo'ladi. Alloh xolam.